بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله. الآن نبدأ في القسم الرابع وهو شرح الأصول الثلاثة، أسئلة القبر. Endi sizlar bilan birgalikda Alloh taologa hamdan keyin shuni aytamizki, endi asosiy mavzuga ko'chamiz. Bu uch asos, uch asl deb nomlanadi bu kitobning qismi. Naam, al-asl al-awwal. Birinchi asl shundan iboratki, man rabbuk. Bu shu savolga javob beriladi. Sizning Robbingiz kim desa, nima javob berasiz? Naam, idza sa'alak sa'il qal man rabbuk, ish taqul? Sizdan so'rasa bir inson, sizning Robbingiz kim desa, nima javob berasiz? Taqul Rabbi Alloh. Aytasizki, Robbim meni Allohdir. Allazi rabbani, ay khalaqani va razaqani. Meni tarbiyat qilguvchi, meni yaratuvchim va menga rizq beruvchi Alloh deb javob berishingiz kerak. Naam, hadi tarbiya lima yaqum bihi al-badal. Chunki rububiyat ma'nosi, ya'ni tarbiya qilguvchi, ya'ni Alloh yaratib bizni shunday tarbiya qilib o'stirib rizq beruvchi zot deganini ma'no bildiradi. Va anzal al-kutub va arsal anbiya va rusul alayhi as-salatu was-salam. Hadi tarbiya lil-batin. Yana shunday ma'noni bildiradiki, Allohning tarbiyasi biz uchun ikki tomondan bo'ladi. Birinchisi ruhiy tarbiya, ikkinchisi jismoniy tarbiya. Jismoniy tarbiyasi biz yaratib qo'ydi, rizq berdi. Bu birinchi tarbiya. Ikkinchi tarbiyasi ruhiy tarafdan tarbiya qiladi. Bu payg'ambarlarni jo'natadi, kitoblarni nozil qiladi. Wa huwa allazi khalaqa kullal khalq va razaqal khalq. La khaliqa illa Alloh. Alloh taolo mana shu borliq koinot hammasini yaratuvchisi Alloh. Allohdan boshqa hech bir yaratuvchi yo'q. Na'am. Wa idha qila lak bima arafta Alloh. Agar yana mal adilla ala wujudi Alloh. Agar shunday savol berilsa-ki, siz qanday qilib o'z Robbingizni tanidingiz va Alloh taoloni bor ekanligiga nima dalillar bor desa, al adilla ala wujudi Alloh kathira jiddan. Javob shunday bo'ladiki, Alloh taoloni borligiga dalillar juda ko'pdir. Wa la yumkin an yakuna hunak makhluq bila khaliq va kull wahid minna ya'rif annahu makhluq. Ning oddiy misollardan biri, har bir yaratilgan narsa albatta uni yaratuvchisi bo'ladi. Shuning uchun demak, yaratuvchi Alloh. Fa ma al-wajib alayna idha kana Alloh subhanahu huwa alladhi khalaqana wa razaqana wa arsala ilayna al-anbiya wa rusula alayhim as-salatu was-salam wa anzala alayna kutub. Madha nasna'? Endi Alloh bizni yaratibdi, Alloh bizga rizq beribdi va o'z tarbiyasiga olibdi. Undan keyin biz Robbimizga nisbatan, yaratuvchimizga nisbatan nima qilishimiz kerak? Uni qanday haqlari bor bizni ustimizda? Shuni bilishimiz kerak. La bud an naqum bi shukr al mun'im al mutafaddil bi an na'bud Alloh subhanahu wa ta'ala wa la na'bud ahad ma'a Alloh. Shunday ne'matlarni ato qilgan Alloh taologa, bizni tarbiya qilgan, yaratib qo'ygan Alloh taologa shukr qilishimiz lozim bo'ladi. Shukrni qanday ifoda qilamiz deganda, shayx muhtaram shayx aytibdilarki, bu ibodatni faqat Allohni o'ziga qilishlik bilan Allohni shukrni ado etgan bo'lamiz. Fa kull man sarafa shay'an ولو يسير جدا لغير الله من العباده فهو مشرك شرك اكبر. Agar biror inson ibodatni qanday bir kichik bir zarrasini bo'lsa ham Alloh taolodan boshqaga qiladigan bo'lsa, demak u shirkka bo'ladi. Na'am. Idan al-ibada haqq lillah. Demak ibodat Alloh taolaning haqqidir. La tusraf illa lillah subhanahu wa ta'ala. Alloh taolodan boshqa hech kimga bu ibodatni qilish joiz emas. Law marra wahida fi hayati sajada li ghayri Alloh, raka'a li ghayri Alloh, da'a ghayra Alloh fi ma la yaqdiru alayhi illa Alloh, qal fa hadha mushrik shirk akbar. Agar inson o'zini hayotida faqat bir marta bo'lsa ham sajda qo'ygan bo'lsa, Allohdan boshqaga duo qo'ygan bo'lsa, faqat Alloh beradigan narsalarni boshidan so'rab qo'ygan bo'lsa va ibodat qaysi bir turini, kichkinasini ibodat hayot davomida faqat bir marta qilgan bo'lsa ham o'sha mushrikka aylanib ketadi, katta shirk qilgan bo'ladi va islom millatdan chiqib ketadi. Alloh asrasin. Mas'ala muhimma jiddan. Nahnu al-an nata'allam al-hukm 'ala al-fi'l, amma al-hukm 'ala al-ashkhas, fulan kafir, fulan mubtadi', fulan dhal, hadha laysa lana, hadha li kibar al-ulama, lil mahakim al-shar'i. Nahnu nata'allam wa nu'allimu an-nas wa nuhadhdhiru an-nas. Bu yerda muhim bir masala borki, hozir sizlar bilan birgalikda o'rganayotgan masalamiz bu amalni hukmida bo'lyapti. Ya'ni amal qiluvchini hukmi emas, balkim amal qanday, tavhidmi shirkmi shu haqida. Lekin kim qilayotgan bo'lsa,
kofir bo'ldim bo'lmadim, bunga katta olimlar javob beradi. Bu bizning ishimiz emas. Qozilar javob beradi bunga. Kofir bo'ldim bo'lmadim, islom dinidan chiqib ketdimmi. Lekin bizning ishimiz hozir nimani o'rganishlik, qaysi narsa shirk bo'ladi va shundan ehtiyot bo'lish uchun shu narsani o'rganishimiz kerak. Vallohu a'lam.